Кружка какао. Снег ложится на ресницы. Все началось с 8 часов по проводу и дальше как по нотам. 2022, зима в стекле. Ты как из сна, я потерялся в тепле. B&B и первый взгляд в упор. Какао в руке и неважно, что за двор. Телефон разрядился от слов. 8 часов, будто миф о богах. Снег ложился на волосы вновь. Ты сказала, это не просто так. Снег на фото, мы в танце под небом. Ночь, как в фильме, только мы в кадре бегом. Стихи твои, будто пульс по венам. Ты моя, без названия, без схемы. Tanishganimizda eng yaqin o'rtog'im Muhammad Alini uni ayollari sababchi bo'lgan, birlashgan bo'lgan. Keyin men Roziyani topib ko'rib Instagramda shunaqa qilib tanishganmiz. Birinchi marta kakao ko'tarib ishxonasiga borganman bularni. Bitta shoxcha gul bilan. O'shandan boshlangan. Juda 2 hafta turgan vazimda umuman so'lamagan. Men uchun bu juda yaxshi belgi bo'lgan. Снег в волосах, видео на память. Ты была моей зимой, стала каждым летом. Не исчезай, не теряйся в сюжете. Снег на фото, мы в танце под небом. Ночь, как в фильме, только мы в кадре бегом. Стихи твои, будто пульс по венам. Ты моя, без названия, без схемы. Кружка какао и первый день. С той зимы все началось и длится. Снег на фото, мы в танце под небом. Ночь, как в фильме, только мы в кадре бегом. Стихи твои, будто пульс по венам. Ты моя, без названия, без схемы. Menga seni avvalambor ichki chiroyliliging yoqadi. Добрый qalbing yoqadi. Har doim hammaga yordam berish xohlashing yoqqan menga. Ko'zingni kulib turishi yoqadi, har doim yoqqan. Menga sizni birinchi bor mehribonligingiz yoqadi. Ota-onangizga ming rahmat. Siz shunaqa mehribon, qalbi yumshoq odam qilib o'stirishgani uchun. Men siz bilan o'zimni doim himoyalangan his qilaman. Men hayotimda siz paydo bo'lganingizdan keyin men har doim shunaqa kulib, ochilib yuradigan bo'lib qolganman. Bundan keyin ham Xudo xohlasa har doim yuzingni kulga aritmaydigan qilaman. Har doim kulib yuradigan qilaman. Bundan-da yaxshi joylarga, narsalarga olib borib ko'rsatib, baxtli bo'laylik. Yutuqlarimni ko'rdingiz. Mendan ham ko'p xursand bo'ldingiz. Inshaalloh bundan ham ko'p yutuqlarga endi bizga erishamiz. Xudo xohlasa. Bizga qo'ygan orzularimizga Juda ham xursandman. Baxtliman. Sendagi qizni doim menga uchratganiga. Men juda ham baxtliman. Sizdagi insonni Alloh meni taqdirimga yozgan.